Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ravzalariga kirib ketyapmiz mana. O'chirt bilan ruxsat berarkan kirish ham qiyin. Agar dokument bo'lmasa, Nusuk degan programmadan dokument olinar ekan. O'chirt olinib, shu yerdan kiriladi. Mana guruhimiz. Ravzaga kirib ketyapmiz. Mana hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ravzalariga kirish uchun bu yerda qator qilib o'tkazib qo'yar ekan. Yana xudo xolasa kelganlarda hayron bo'lmanglar. Bitta-bitta qator keyin kirgizadi. Bitta-bitta qator kirgizadi. Xudo xolasa sizlar ham kirganingizda iloji bo'lsa 10 ro tomonga o'tib namoz o'qinglar. O'shanda sizlarni turg'izib yuborishmaydi militsiyalar, xotirjam o'qiyorasiz. O'rtaga yoki chap tomonga turib qolsangiz, u yerdan turg'izib yuborishadi, tezroq joyi bo'shatgan odamlar kiradi deb. عفوا حرك يا شيخ حرك يا شيخ السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي Hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qabrlari ravzalari turgan joy keladi. Ko'rsataman.
ularni oldilarida yana Umar ibn Xattob roziyallohu anhu va Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhular ham yotishibdi. Shuning uchun ularga ham salom berib o'tib ketamiz. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va ikkita xalifani qabrlari shu yerda. Mana shu yerdan chiqdik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ravzalari mana mashi 41-chi eshikning ichida ekan. Shu yerdan hozirgina chiqdik. Yana bu yerga kelish inshaalloh o'z nasib etsin. Xolisa ko'p marotaba kelaylik. Bu yerdan tozalab qo'yishgan shunaqa. Faqat ruxsati borlik kira oladi bu yerga. Ruxsatni bo'lsa Nusuk degan programma orqali qilinadi. Faqat buning uchun bu yerga kelganingizdan keyin telefon nomer olishingiz kerak. Agar erkaklar o'sha yerda namoz o'qmoqchi bo'lsa, 2-chi yoki 3-chi darvozadan kirishsa, o'sha masjidda namoz o'qishadi. Ham orasi to'silgan bo'ladi. Ayollarimiz endi yo'q kirish olmaydi, shuning uchun ravzaga kirib turib o'qishlari kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, hozir o'sha yerdan chiqdim. Mana mana shu o'ng tarafdan. Endi sekin oldidan o'ta olmam. Mana bu tarafdan sekin kelib turib, birinchi darvozadan kirish kerak. Birinchi, ikkinchi yoki uchinchi darvozadan kirib turib namoz o'qisangiz, o'sha masjidda turibdi. Bu yerdan kirganda ham o'sha yerda odamlar namoz o'qiyotgan. Bitta masjid. Bitta xona bo'ladi. O'rab qo'yilgan bu yerdan faqat kirib bemalol namoz o'qisiz bo'ladi erkaklar. Birinchi, ikkinchi yoki uchinchi darvozadan kirasizlar, xo'p?